Dahshat, вообще dahshat. Endi bilmayman, telefonim qanaqa olib beryapti, lekin вообще dahshat. Buni unisi rels varianti ekan. Buni unisi o'zimiz обычный, buni ko'rgansiz, qilgan ishlarimni borib ko'rgansiz, o'sha variant. Lekin bularni qilmaganman. Lekin qilib ko'rish kerak ekan, dahshat вообще. Alisher aka, aytgancha bor ekan. Вообще dahshat ekan, aka, umuman dog' yo'q ustida. Baquvvatligi. Вообще dahshat. Hali натуральный demdek pastga ochib o'yib qo'yadi, plitka qilib, o'shanga o'xshab qolibdi, вообще dahshat. Ushlaganda o'zi bilinadi-da bu. Ushlaganda o'zi bilinadi. Yani уже серьезный тема bu. Серьезный тема, серьезный akalarga, do'stlar, mana aynan Qo'qondan shu termotravertin bo'yicha necha yildan beri, aka, biz bilan ishlaysiz? 4-yil, xudo 4-yil. xohlasa. Qo'qondan atay shu reklamamizni ko'rib, hali o'ziga ham Telegramdan tashlamadim. Qo'qondan atay ko'rib keldilar. Qaranglar, buni tabiiyligi. Bor ekanmi reklama? Yo'q. Havomi yoki shunchakimi Vaqtida. yoki серьезный mi? Buni endi bunday qilamiz. Man bir dona olib olamanda, buni bir dona olib turib, ish ko'rgan joylarimga borib ko'rsataman. Ko'rsatasiz. Ha, chunki ular ko'rmasdan turib buni nimasini, bahosini berolmaydi. Bitta olib olaman man.